Assalomu alaykum yurtdoshlar. Mana bugun 29-may kunidagi chiqyap turgan g'ishlar sizlarga sevimka qilib ko'rsatyapmiz. Narxlarimiz ozgina tushib qoldi. 680 so'm. Farg'ona viloyati Bog'dod tumanida. Kimga shunday g'ishlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar. Narxlar kelishilgan holda vodiy bo'ylab dastavka qilib beramiz. Zavodimizda o'zimizda mashinalarimiz bor. Havo mashinalar bemalol tashkilotlarga ham yetkazib beramiz. To'rtta havo mashinamiz bor. Vodiy bo'ylab dastavka qilib beramiz. Mana g'ishlarimiz ichkaridagi holatlari. Kimga kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar. Mana g'ishlarimiz ichkaridagi holatlari. Hozir ikkitasini ostidagi urishtirib ko'ramiz. Pishiqligi zo'r. Kimga shunday g'ishlar kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar. Bizda xom g'ishlar ham bor, pishgan g'ishlar ham bor. Bog'dod, Rishton, Uchko'prik, Oltiariq tumanlariga xom g'ishlarimizni ham yetkazib beramiz. Narxlari xom g'ishimizni 400 so'mdan 450 so'mgacha joyiga qarab dastavka qilib beramiz. Kelishilgan holda.